Har birimiz turli hayotiy sabablarga ko'ra yangi yashash joyiga ko'chib o'tishimiz mumkin. Bu jarayonda esa doimiy ro'yxatga olish uchun migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlariga murojaat qilishga to'g'ri keladi. To'g'ri, endilikda propiska masalasini onlayn hal qilish mumkin, lekin qay tartibda? Hozirgi lavhamiz orqali bu haqda bilib olasiz. Endi fuqarolar Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy ro'yxatdan o'tish uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali may.gov.uz dan foydalanishlari mumkin. Buni portalning fuqarolik turkumi orqali bajarish imkoni yaratildi. Ya'ni mazkur xizmat orqali ko'chmas mulk obyektiga egalik huquqi bir shaxsga tegishli bo'lgan obyektlarga doimiy ro'yxatga turish mumkin. Fuqaro Toshkent shahri, Toshkent viloyatida o'zlarining nomlarida uy joy sotib olgan bo'lsa, o'zlarining nomlarida bor bo'lsa, ushbu uyga ro'yxatda turish xizmatini olishlari mumkin. Bundan tashqari, fuqarolar ro'yxatlarni boshqa Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududiga o'zgartiradigan bo'lsalar, ushbu xizmatni ham yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali olishlari mumkin. Toshkent viloyatining aholisi shu o'zini viloyatda ichidagi tumanlar aro ro'yxatga qo'yish xizmatini ham ushbu yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali amalga oshirsalar bo'ladi. Deylik, doimiy ro'yxatdan onlayn tarzda o'tildi. Uning muhri fuqaro pasportiga qanday qo'yiladi? Uni qalbakilashtirish holatlari yuzaga kelmaydimi degan savol tug'iladi. Asosiy urg'u shu muhrdan voz kechishga yo'naltirilgan. Hozirgi kunda Toshkent shahri va Toshkent viloyatida fuqarolarning pasportlariga muhr bosilmasdan qayd varag'i berib kelinmoqda. Qayd varag'i pasport bilan haqiqiy hisoblanadi. Qayd varag'ini olib yurish majburiy emas. Qaysi vazirlik idoraga qayd varag'ini ko'rsatsa, ushbu qayd varag'i asosida fuqarolarning ma'lumotlarini ular o'zlari qaytadan tekshirib oladilar. Shu haqiqiymi, haqiqiy emasmi, yoki bu muddati o'tganmi, yoki avvalgi manzilini qayd varag'imi? Ushbu oxirgi aktual ma'lumotni Ichki ishlar vazirligining ma'lumotlar bazasiga murojaat etib tekshirib olishadi. Ushbu xizmat avtomatlashtirilgan bo'lib, bir ish kunida amalga oshiriladi. Xizmatni taqdim etish narxi bazaviy hisoblash miqdorining 2% yagona portal orqali xizmat ko'rsatilganda esa dastlabki narxdan 10% arzondir.